Oriflame yuqori sifatli, xavfsiz, dolzarb trendga javob beradigan mahsulotlarni taklif etadi. Zamonaviy hayot ritmida doimiy harakatda va o'ziga g'amxo'rlikda yashaydigan barcha faol qizlar uchun Oriflame kompaniyasi Activella antiperspirant rolik dezodorantini taqdim etadi. Activus texnologiyasi asosida o'simliklar sharbati ekstrakti va tabiiy ingredientlardan tayyorlangan. Terini 72 soatgacha haddan tashqari himoya qiladi. Sifatli mahsulot hatto sport bilan shug'ullanayotganingizda ham tozalik hissini beradi. Bu sizni tashqi ko'rinishingizni a'lo darajada saqlashga yordam beradi. Nozik teringiz uchun nozik didliklar mahsulotidan xarid qiling. Oriflame o'z kanali uchun maxsus Robiya Erkinova. Assalomu alaykum kanalim obunachilari. Yuqoridagi ta'riflagan mahsulotimizning endi tashqi ko'rinishi va uning qo'llanmasi haqida gaplashamiz. Mana mahsulotimizning tashqi ko'rinishi ekraningizda ko'rinib turibdi. Juda ham chiroyli, qulay dizaynda yaratilgan. Bemalol sumochkaga solib, mahsulotni o'zimiz bilan birga olib yurishimiz mumkin. Mahsulotimizning ustidagi yozuvlarni o'qiydigan bo'lsak, Oriflame Sweden, Activelli, Activus, Deodorant Production, Extreme Antiperspirant Deodorant. Inglizcha yozilgan, talaffuzda xatolik bo'lgan bo'lsa uzr va mahsulotning og'irligi 50 mg deb yozilgan. Bu yozuvlarni o'zimizning tiliga tarjima qilganimizda 72 soat haddan ortiq faol himoya tarjimasi kelib chiqadi. Ya'ni bu mahsulotdan har kuni emas, 3 kunda bir foydalansak bo'ladi. Misol tariqasida bugun dushanba kuni ertalab mahsulotdan foydalangan bo'lsangiz, payshanba kuni ertalab yana foydalanishingiz mumkin. Mahsulotimizning foydalanish tartib qoidalariga rioya qilgan holda mahsulotdan foydalansangiz, bu mahsulot qopqog'i ochilgandan keyin sizga bemalol 1 yil xizmat qilishi mumkin. Bu bilan nima demoqchiman? Ya'ni mahsulotni toza qo'ltiqqa surishingizni maslahat beraman. Ya'ni agar yuvilmagan, notoza teriga mahsulotimiz ishlatiladigan bo'lsa, rulon aylanadi-yu boshidagi sharikchasi o'sha aylangan paytida qo'ltig'imizdagi bakteriyalarni mahsulot ichiga olib kirib ketishi mumkin. Ya'ni bu sababli mahsulotimizdan foydalanganimizdan keyin ozgina muddat o'tgandan keyin qandaydir o'zining hidi emas, badbo'y, g'alati hid chiqib qolishi mumkin. Shuning uchun toza teriga doim qo'llashni unutmang. Endi mahsulotimizning orqa tarafini o'ramiz va bu yerdagi yozuvlarga ham ko'z tashlaymiz. Bu yerda mahsulot ishlatilishi haqida qisqacha ma'lumot berilgan va mahsulot tarkibidagi 20 ga yaqin foydali tabiiy o'simlik ingredientlari nomlari qayd etilgan. Xo'sh, mahsulot og'irligi 50 mg. Mahsulot qopqog'i ochilib ishlatishni boshlaganimizdan keyin mana bu yerda yozib, chizib ham ko'rsatib qo'yilgan. Mana qopqog'i ochilgandan keyin 12 oy biz uchun bu mahsulot xizmat qiladi. Ya'ni yuqorida aytib o'tgan qonun qoidalarga rioya qilgan holda mahsulotdan foydalansak. Mahsulot qo'llanilishida qarshi qo'llanmalar mavjud emas. Allergik holatlarni keltirib chiqarmaydi. 16 yoshdan oshgan o'g'il-qizlarimiz bemalol bu mahsulotdan foydalanishlari mumkin. O'ziga yarasha hidi bor, kuchsiz hidiga ega, ya'niki bu mahsulotni ishlatganingizdan keyin bemalol o'zingiz yoqtirgan atir duxilaringizni sepib ishlatishingiz mumkin. Hidlari bir-biriga xalaqit bermaydi. Mana mahsulotimizning ham qopqog'ini ochib, ichki holatini ham ko'rsataman. Bu yerda namlik yo'q.
mahsulot kecha kelib qo'limga tushdi. Arflam kompaniyasi o'z mahsulotlarini saqlash qonun qoidalariga rioya qilgan holda o'z mijozlarini qo'liga yetkazadi. Ya'ni bu bilan nima demoqchiman? Siz ham Arflam kompaniyasining mahsulotining xaridori bo'lsangiz, mahsulotni tanishingizdan, qo'shningizdan emas, aynan Arflam kompaniyasining hamkoriga, a'zosiga aylanib, Arflam kompaniyasiga a'zo bo'lib, onlayn do'koningizga ega bo'lib, o'sha onlayn do'koningizdan mahsulot xarid qilishingizni maslahat beraman. Chunki saqlash qonun qoidalariga 100% kompaniya rioya qiladi. Tanishingiz, qo'shningiz o'sha saqlash qonun qoidalariga rioya qiladi deb o'ylaysiz? Albatta yo'q. Sumkasida, derazani oldida, quyoshda ham qolib ketishi mumkin mahsulot. Biz uni o'z ko'zimiz bilan ko'rmaymiz, shuning uchun qo'shningiz, tanishingizdan mahsulotni olib ishlatamiz. Biz xohlagan effekt nimagadir bo'lmaydi. Ayib kompaniya deb hisoblashimiz mumkin, lekin aslida aybdor o'zimiz hisoblanamiz. Chunki mahsulotning asl joyidan mahsulot xarid qilmagan bo'lamiz. Hurmatli hamyurtim, zamon o'zgardi. Zamon bilan hamnafas bo'ling. Arflam kompaniyasiga kompaniyasi a'zosiga aylanib, telefoningizdan xohlagan joydan xohlagan mahsulotni, xohlagan o'zingiz xohlagan summada skidkada chiqqan bo'lsa xarid qiling. Kompaniya xodimlari mahsulotingizni uyingizgacha, eshigingizni taqillatib yetkazib beradi. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Kompaniya mahsulotlari, kompaniya biznesi to'g'risida qanaqadir savollar bo'ladigan bo'lsa, kaminaga yoki kompaniyaga murojaat qiling. Ariflame kompaniyasining tabiiy mahsulotlaridan, qulay imkoniyatlaridan siz ham foydalaning.